O'zingdan ketyapsanmi sen? E, nima sansiryapsan mani? Man seni taniyman. Sen anavi YouTube'dagi TT Fayrusan. Seni bor-ku, hozir YouTube'ga kiraman. Screenshot qilib olaman, ertaga sudga boraman, sen bilan sudda gaplashaman. Tushundingmi? Qanday mani skrinshot qilib olib sudga borasan? Ko'rsataman. Заказ qilish ko'rsataman men senga. A, to'g'risida такой bo'lgandan keyin заказ qilmoqchiman-da. O'chir ovozingni. Men seni gapirib. Bilganingni qil, o'g'li, sen militsiyaga ber, farqi yo'q. Qo'lingdan nima kelsa qil, bor. Shuncha gaplaringizni запись qo'ygan bo'lsa, uchasiz, asta, asta uchasiz hozir. Unaqa qo'rqitmang, unaqa qo'rqitmang odamni. Siz ham anaqa qilyapsiz hozir. Qo'rqityapman. Yo'q, qo'rqmang, bu buxorolik qiz ekan, o'zimiz земляк. Tanishlar bor. Hech nima bo'lmaydi. Maksimum shtrafda, endi maksimum shtraf. Зато hozir yana qizni chaqirib yonimizga yana kechirim so'ramayman, unaqa kechirim so'ramaymiz. Gapirdingiz, gapirdingiz, bo'ldi.